Mana bu sizning nomeringiz bo'ladi. Kiring. Kiring. Chiroyli. Yo'q, Ondan olib kelib bo'lmaydi. O'zishga borgan. Haqiqatan juda ham chiroyli manzara, keling men sizga ko'rsataman. Daniyada yashaganman men. Shu yerda. Bondi. Nimaga Bondi deyishadi sizga? Это у меня yoshligimdan shunaqa chaqiradilar. Klichka. Klichka emas, psevdonim. Wow. Ikkinchi ism desang bo'lar. Yo'q-e? Da, uydagilar Bondi deydi, yaqinlarim Bondi deydi. Siz ham yaqin bo'lsangiz Bondi deysiz. A Bondi o'zi nimani tutadi? Bondi garoshkadan qisqartirilgan shakli Bondi. Voy, siz garoshikmisiz? Da. Voy, bizning sladinka garoshikimiz. Qadrli Nilufar, siz o'z hikoyangiz bilan bo'lishishga kuch topganingizdan xursandman. Bu hikoya qalbimni larzaga soldi. Siz juda mard va ajoyib qizsiz. Hayotingizni seving. Aynan shu hayot sizni tanlashimizga imkon berdi va men bilan uchrashtirdi. Kelayotgan 7 kun siz uchun unutilmas bo'lib, yangi hayotning eng go'zal sahifalarini boshlab bersin. Quchoqlab qoluvchi Munisa. Спасибо. Xush kelibsiz. Bondi. Да, есть, ну хоть да. Все, передайте то, что... Да, передайте ей. Все. İsmim Shahnoza. 20 yoshman. Oktyabrda 20 ga to'laman nasib bo'lsa. Nechinchi число? 5. Ой, молодец, весы. Да, я Men ham visi. tarozman. Keyin meni asosiy problemam o'zi aslida lishniy vес. O'sha lishniy vesimni harakat qildim yo'qotishga. Men mana tabletka ichdim, zalga ham qatnadim, fitnessga ham bordim. Undan tashqari plavaniyaga ham qo'ydi uydagilar. Buling bo'lgan maktabda xafa qilgan, конечно, xafa qilgan. Barmog'i bilan ko'rsatganlar-da, tipa qo'chillardan orqangizdan. Da, qo'chillardan Yuzingizga gapirisha olmaysiz. Yo'q, yuzimga gapirmoqchi yo'q, qo'rqadi. Muammo eng katta muammo o'sha yoshligimdan bo'lgan. Keyin uydagilarim ayam kelib aytganlar, что всё самое лучшее у меня, ты моя булочка. Mani Zolishkam dey, mani Trostinочкam, mani balerinam dey. Birinchi bo'lib psixolog yoniga boramiz. Alloh Umida Abdullayeva va Maryam Mahmudova bilan birgalikda ko'rishasizlar. Bular bizning 7 kun mobaynida ekspertlarimiz bo'ladi. İsmim Shahnoza. 20 yoshman. Oktyabrda 20 ga to'laman nasib bo'lsa. Nechinchi число? 5. Ой, молодец, весы. Да, я Men ham visi. tarozman. Keyin meni asosiy problemam o'zi aslida lishniy vес. O'sha lishniy vesimni harakat qildim yo'qotishga. Men mana tabletka ichdim, zalga ham qatnadim, fitnessga ham bordim. Undan tashqari plavaniyaga ham qo'ydi uydagilar. Buling bo'lgan maktabda xafa qilgan, конечно, xafa qilgan. Barmog'i bilan ko'rsatganlar-da, tipa qo'chillardan orqangizdan. Da, qo'chillardan Yuzingizga gapirisha olmaysiz. Yo'q, yuzimga gapirmoqchi yo'q, qo'rqadi. Muammo eng katta muammo o'sha yoshligimdan bo'lgan. Keyin uydagilarim ayam kelib aytganlar, что всё самое лучшее у меня, ты моя булочка. Mani Zolishkam dey, mani Trostinочкam, mani balerinam dey. Birinchi bo'lib psixolog yoniga boramiz. Alloh Umida Abdullayeva va Maryam Mahmudova bilan birgalikda ko'rishasizlar. Bular bizning 7 kun mobaynida ekspertlarimiz bo'ladi. Sizni orzungiz qanaqa? Bu birinchi savol. Va ikkinchi savol, mana shu 7 kun mobaynidan keyin, demak, proyektdan keyin nima planlaringiz bor? Yaxshi savol. Birinchi savol, конечно, auditoriyadan не только Navoiyda, nasib bo'lsa Buxoro, keyinchalik Toshkentda ham O'zbekiston mobaynida. Da, уже o'zim blogimni boshlayman. Chunki blogerstvo menda yaxshi rivojlanganda. Sizni 7 kunlik proyektingizdan keyin o'zim vesim tashlamoqchiman. Чтобы вот результат, чтобы вот явно был. И o'sha blog yo'nalishi ketadi. Xudo xohlasa. Да, nasib bo'lsa, agar birga 7 kun mobaynida birga bo'lamiz. Всё будет хорошо. У меня еще вещи тяжелые. Давай, снимай тапочки. Сколько здесь этот максимально? Давай, вставай. Не стесняйся, никого нет. Ладно. Сколько? 100? 121, 122. Все. 121 800. Ну да, сюда за 2. Ko'rsatdingmi kamera? Ну, 800. я была 115, когда я сюда на месяц пришла на учебу. Я просто KFC едем, да? Ну вот тебе и чипсы. Да, еще родители тоже, блин. Ну такую еду нельзя кушать, вообще нужно забыть. Да. Это паста заказываем. Самая вкусная паста у вас какая? Hammaga salom. Biz esa
ujinga keldik. Demak, men qizlarni bugun Kaspiyka restoraniga taklif qildim. Negaki, chunki men o'zim, aynan o'zim, meni jamoam, butun oilam, ota-onam, singlim hammamiz birgalikda doim mana shu restoranga kelamiz, chunki ularning ovqatlari juda shirin. Для вас специально. Я приготовила новое блюдо, которого нет еще в меню. Это сибас по-флорентийски с соусом из морепродуктов с добавлением моллюсков бонгали и с добавлением соуса на основе черной икры. Ko'p joylarda mana qaraganlarda prям eng o'layotgan joyimdan mana shuni ko'tarib o'tkazib, короче, yo'q. Men senga yordam beraman, mana men borman deganida ko'p narsalar menga tushuntirganman va Allohdan nari yurgan qiz bo'lganman deyman. Alloh o'zi kechirsin. Alloh tanigan, doim Alloh tanigan qiz bo'lganman, lekin sezmaganman, bilmaganman qanchalik. Boshida aytganman, 7 kunda sizlarni hech kim tanimaydi. Men bu narsaga Xudo xolisi javob beraman. Menga ko'pchilik izohda yozdida, nimaga bu qizlarni tanladingiz? Ulardan ham yomon vaziyatda bo'lgan kambag'al insonlar bor. Meni maqsadim kambag'al insonlarni topish emas. Menga istoriya kerak. Sizlarni hayotingizni, tarixingiz menga qiziqarli. Men xohladim, Allohim meni yuragimni o'sha tarafga boshqardi. Siz o'ylaysiz erkak kishi glava. O'zi aslida erkak kishi emas. Hamma narsa ayolga bog'liq. Negaki? Chunki ayol bu sheya deydi-ku, qaysi tarafga qarasa, o'sha tarafga erkak kishi ham ketaveradi. Qaysidir tarafda erkak kishi sloy kelyaptimi, demak nastroyeniyalari yo'q, jim turish kerak. Tinch qo'yish kerak. Janjal qilmasdan, voy bunaqa degan narsa yo'q. Aqlliroq bo'lish kerak bizani ayol kishilarimiz. 7 kun ichida biz ham sizlar bilan yurib o'zgarib olamiz. Hozir faqat sizni omadingiz, sizni aqlingiz va sizni intilishingiz, demak xohishingiz. Bu ishda narsa sizni hayotingizda bo'lsa, albatta siz orzu qilayotgan narsangizga erishasiz. Для меня 90 нормально. Я не хочу чересчур худышкой. Нет, 5 на 30 килограмм, не надо выходить. Все, целый утро погода. Боли есть. Нет, у меня сила боли есть. Когда ты готовишься страшно. Munisaxon, planlar qanaqa? Rejalar endi qayerga boramiz, nima qilamiz? Meni rejalarim juda ham buyuk. Sizlarni boshqacha narsalar, juda ko'p syurprizlar kutilmoqda. Faqat shu meni yonimda bo'lib tursanglar 7 kun ko'rasizlar. Qizlar boshqacha bo'ladi. Mana kunimiz yakuniga yetdi do'stlar. Endi taassurotlaringiz qanaqa ekan, qizlar aytib beringlar. Juda ham zo'r, menga yoqdi. Bu hali endi birinchi kun. Bundan keyin hali 6 kunimiz bor. Nasib bo'lsa, вообще zo'r bo'ladi. Menga juda ham yoqdi. Bugunlar вообще именно kosmetolog yoqdilar, вообще zo'r ekan. Doktor Muxlisa. Da, Muxlisa pa вообще zo'r. Yoqdi. Rahmat. Sizgacha Nilufar. Menga ham juda yoqdi. Birinchi kundan ancha o'zgardim, lekin endi yana oldinda hali juda ko'p ishlar. Ta'riflashga til ojiz edi. Ko'ramiz. Undan keyingi Xudo xolasa. Sizcha Gulchiroy? Menga ham juda yoqdi. Kreativ qo'yamlar, shinam muhit. Ayniqsa bilasizmi, atrofdagi odamga qarab odam o'zgaradi. Hayotga boshqacha ko'z bilan qarashni boshladim. Birinchi kundan o'zgarish katta. Zo'r, natijalar zo'r.